Toshkentning mashhur Beshqayrag'och somsasi qanday tayyorlanadi? Ish dastavval mol go'shtini tozalashdan boshlanadi. Go'shtdan kerak emas payli pardalar olib tashladi. Bu somsalarning go'shtini mayin chiqishiga yordam beradi. Boshqa tarafda bo'lsa, xamir uchun harakat. Un, sariyog' suv solinib qorilgan massa qo'lda ushlab berish jarayoniga o'tadi. Xohlaysizmi yo'qmi, bu eng qiyin jarayonlardan biri. Balki eng qiyinidir ham. Chunki bu xamirning qattiq yumshoqligi, ustlari qasilab chiqishi, mazasi, hammasini shu bosqich hal qiladi. Somsapas akalarimiz xuddi tizimlashtirilgan uskunadek bir tekisda va chiroyli qilib bajarishar ekan. Mana endi o'qlov bilan yuqi qilib qorilib, somsabob o'lchamda kesiladi. Keyin bo'lsa juv yordamida eng oxirgi yoyish boshlanadi. Endi go'sht, yog', piyoz va ziravorlar jam bo'lib, xamirlarimizdan ichini to'ldirishadi. Endi qizib turgan tandirga birin-ketin yopib olsak bo'ldi. Bu yog'ga faqat kutish qoladi. Suvli sevib yopinchiqli yopildi. Qani kutamiz. Va nihoyat somsalarimiz ham 30-40 daqiqada ustlari qizarib pishib chiqdi. Endi buni tandirdan uzib, bemalol rastalarga taxlab olsak bo'ladi. Kimdir ertalabki nonushtaga, kimdir mehmon uchun to'g'rilik olib, suvda ham boshlanib ketdi. Somsani qarang, haqiqiy toshkentcha somsa. Mazasiga ham gap yo'q. Beshqarag'ochchi somsapazlariga ham rahmat. Zo'r chiqdi.